Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo. Alo. Kim u menga telefon qilgan ekan jang'a? Tushunmadim. Kim? Kim deysiz? E, O'shboymisan? Nima? Kimsan emasam? Kim kerak sizga? Jang'a mana shu nomerda menga telefon bo'ldi hozir. Yo'q, adashyapsiz. Ha, men endi talab qilib yotgandim. Qo'taqa telefon qilasan bu bilmasang bu nomerga. E, sen uni olmay so'kinyapsan. Gandon kim Ko'tingga deysiz? Qo'taqa, men endi tarat olay turdim mana yerda. Endi tarat qilaman deb yotgandim. E, sikkanimmi man, shundaymi? Qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang. Kimsan o'zi? Yo'q, o'zingga sikkaman, telefon olganim yo'q deyapman senga. Acha? E, unayini olma. Deb shu gapingni men 2 soatdan beri mana o'zim televizor ko'rib, hozir kampirni sikib, endi tarat qilib chiqayin deb keldim. Nima qilayman?